Assalomu alaykum gul shaydolari. Bugun men Difinbaxiya gulimni tuvagini almashtirmoqchiman. Chunki bahor kelyapti, gulimiz o'sishni boshlaydi, tuvak kichkina bo'lib qoladi. Hozir 15-fevraldan keyin gullar bemalol ko'chirsa bo'ladi bizni iqlimga. Hozir o'zidan tuvagidan sal kattaroq nimani tuvakni tanladim. Endi peresadka qilaman. U uchun o'zimizni universal torf, ichida perlit, vermikulit, drevesniy uglimiz, keyin verxavoy torfi bor. Men taxlab olganman. Sizlar vaqtlaringizni olmaslik uchun avvalgi videolarimda taxlaganimni ko'rsatganman. Endi bu gulni ko'chirib o'tkazaman. E'tibor berasizlar, qaranglar, men shu tuvak ichida turgan holatda atrofini to'ldiraman. Gulimni tomirini stressga tushirmaslik uchun. Bu gul barglari chiroyli, o'z uy nimasini ko'rkiga ko'rk qo'shib turadi. Bu Difinbaxiya gulini krokodil sorti, yana drakon sorti deb ham atashadi. Chunki mana bu atrofida gulimizni mana parparakcha bunday nimalarni terisiga o'xshagan nimasi bor. Bezakchasi endi shu uchun menimcha xalqda shunaqa drakon, timsoh degan nimalarini olgan bo'lsa kerak menimcha. Unchalik injiqmas. Juda ko'p suv talab qilmaydi. Shu turpog'ini yuzasi qurishiga qarab gulimizni sug'oraman. Olganimga o'zi 9 oycha bo'lib qoldi, lekin uyimizga kelib 5-6 ta barg chiqardi. Bu olganimda juda ham stressga tushgan, barglari qurigan gul edi. Uyga kelib tiriltiradigan dorilar berdim, epinda sprey qildim. O'ziga kelib barg chiqadi. Mana pastdagi nimalari o'sha olganimda shu barglari sarg'aygan barglari tushib shu holatga keldi, lekin uyimizda injiqlik qilmadi, xudoga shukr. Zo'r ko'karyapti. Turpog'ini yengil turpoq olsangizlar, tezroq qurishi kerak. Namni uncha xush ko'rmaydi, chunki tomirlari chirib ketadi. Hozir bu turpog'imizni nima qilib ko'chirib olganimdan keyin yoki karnivin yoki haligi o'zini tiriltiradigan dori, yashil Xitoyda dorisi kirib kelgan-ku bizga. Ana shu doridan quyib qo'yaman. Gulim darrov o'ziga kelib yana ko'karishda davom etadi. Mana endi atrofini qirslab olamiz. Chunki hozir tuvakni olgandan keyin nima bo'lib ketmaslik kerak, buzilib ketmaslik kerak. Aytgancha tuvakni tagini sizlarga nima qilmadim? O'zini teshiklari ham bor edi, lekin yana o'sha nima suv ko'p turib qolmasligi uchun yana o'zim yonidan qo'shimcha teshib qo'ydim. Shu ortiqcha suvlari turib qolmasligi uchun. Gulimizni tomiri chirib qolmasligi kerak. Mana ko'rib turganlaringizdek ko'rsatib olasiz. Ichida bo'shliq paydo bo'ldi. Buni uncha nima qilmasdan endi gulimizni ko'chiramiz. Harakat qilaman gulimni tomirlarini stressga tushirmaslikka. Mana ko'rib turganlaringizdek joylandi. Endi bu eskilari turaveradi. Men yangi gruntdan foydalanib, qaranglar, perlitni ko'p qo'shganman. Perlit shunday yaxshi nima, gulimizda turib nimasi, tomiri havo nafas oladi. Havo kirishini ta'minlab beradi perlit.
bir martagina hozir ustidan sug'oraman. Keyin tuvagini mana kashposiga suv quyib qo'yaman. Qaytib ustidan suv quymayman umuman. Hozir bir martagina iliq suvda sug'orib qo'yaman. Mana gulimiz zo'r joylashdi. Sizlarga buni keyingi nimalarda yana yangi barg chiqarganlarini ko'rsataman. Like va podpiskani unutmanglar. Katta rahmat e'tiborlaringiz uchun. Mana chiroyli holatda bo'ldi.